Man 20 kilovatli quyoshli panel qo'ysam, agar bunga qaranglar, qo'shnim 30 kilovatli qo'yyaptilar. Свет ga o'zi qancha pul to'lardilar, akalar? Esimdan chiqib ketibdi. Yozib yuboringlar. 2-3 kundan beri quyosh yo'q, bu degani daromad ham yo'q. Lekin счёт imdan pul olgani yo'q. Bu degani o'zim ishlatayotgan свет ga bemalol 20 kilovatlik yetibdi. O'zim ham boshdan bosh rozi edim. Agar qishda mana shu quyoshli panellar man o'zimni ehtiyojimga yetsa agar, man roziman degandim. Endi bu yog'i qish. Qishda qancha pul tushadi, man bilmayman. Naqd tozalayman, hamma yoq chang bo'lib ketdi deb yurgan edim. Mana Allohning ne'mati, yomg'ir yog'ib o'zi tozalab qo'ydi. Faktlar bo'yicha gaplashsak agar, quyoshli panellarni o'zi qishda установка qilish kerak. Chunki qishda narxi arzon bo'ladi. Ko'pchilik mana bu доход i kam bo'lgani uchun qo'ymaydi. Shuni hisobiga mana bu quyoshli panellarni narxi arzon bo'ladi. Ertaga quyosh chiqib, yoz kelsa agar, ana o'shanda quyoshli panelchilarni yoniga ham yaqinlasha olmaysiz. Chunki hamma mana bunaqa qilib qo'ydirishni boshlaydi. Keyin qarabsizki, bularni narx-navosi oshadi. O'shaning uchun kim quyoshli panel qo'ydirmoqchi bo'lsa, maslahatim, qishda qo'yinglar.